Devam etadi. Samarqandda Telegram ijtimoiy tarmoqlari orqali psixotrop savdosi bilan shug'ullanuvchi shaxsning da'vatlariga qo'shilib, uning topshiriqlarini bajargan maktab o'quvchisi sudlandi. Hozir shu haqda. Bu lavhani farzandi o'smir yoshda bo'lgan har bir ota-ona diqqat bilan tomosha qilishi kerak. Zero bugun jamiyatda yoshlar hayotiga xavf soluvchi yovuz kuchlar bu yoshdagi har qanday bolani o'ziga og'dirishi mumkinligini e'tiborga olib, farzandining nazoratini yanada kuchaytirsa foydadan xoli bo'lmaydi. Endi tushunyapman, nimalar qilib tashlaganimni, hozir shuncha tashvish. Samarqandda maktab o'quvchisiga hayotiga tahdid mazmunidagi xat keldi. Unda muallif o'zi buyurgan vazifani bajarish uchun oxirgi imkoniyat berayotganini aytgan. O'zi yerda menga ta'zim o'tkazilyapti, uyimni topib kelingan. Bunaqa o'lib ketamiz, o'lib ketamiz, deyapti. Men uyimni tinchini ko'rdim. Qayerda yuribman, qayerda yashayman, qaysi maktabda o'qiyman, bilsa kerak, uyimni topib kelgandan keyin qolganini ham bilsa kerak bo'ldi. Shuna qo'rqdimman, men uyimni tinchimni ko'rdim. Uyim tinch, oilam o'ylab shu bordim. O'quvchi ungacha internetda ish izlab o'zi tanimagan kimsa bilan og'zaki kelishuv qilib, psixotrop moddalar savdogarlarining guruhiga qo'shilib bo'lgan edi. İş izlaganman Telegram'dan. Keyin o'sha Telegram'da reklamalardan kirib, o'shalar bilan tanishib qo'yganman, lekin bilganimdan keyin u oradan bir oy vaqt o'tgan, bir oy vaqtgacha men ularni videosiga, gapiga ham ishonmaganman. Uyimga bir oydan keyin xat kelgandan keyin shu tomon ishonganman. Bugun sudga keltirilgan yosh sudlanuvchi shahardagi maktablardan birining 11-sinf o'quvchisi. O'quvchi vaqti-vaqti bilan restoranlarda ofitsiantlik qilgan. Bu guruhga ham pul topish ishqida global tarmoqni kezib yurganda qo'shilib qolgan. Ishga qabul qilinganligi va uning raqamiga 200 ming so'm pul o'tkazilganligi olgan topshirig'i bo'yicha Jomboy tumani Nazar mahallasi ichki yo'lida fuqaro Z. Nuriddinov uy devori ostida qor ostida yerga ko'milgan narsani olish uchun borib, topolmay qaytib ketishida mahalla faollari tomonidan ushlanib, Browning bolasining umri xazon bo'layotgani qiziqtirmagan kimsalar shu darajaga boradiki, topshiriqlarni so'zsiz bajarayotgan o'quvchiga istagan ishini qildiradi. Masalan, Telegramdan geolokatsiya tashlab berib, dorini manzilga yetkazib berishga undagani ham sud ishida keltirilgan faktlardan biri. 3-ta harfli katta kirilcha harfda OPT yozilgan. 13 dekabrda 9:30'da bordim. Kovlab topolmaganimdan keyin pishoq safetkamni artib, uyga deta 200 metr yurayotdim. O'sha uyga ketayotgan paytim orqamdan kovut bilan kelib ushlabdi. Juda mavjud bo'lgan barcha dalillar, guvohlarning ko'rsatmalari. Sudda davlat ayblovchisi o'quvchining 8 yillik umri panjaralar ortida o'tishini so'rayapti. Bu to'g'ri jinoyat ekanligini, buni nimasi 20 yilgacha deb ko'rsatilgan jinoyat kodeksiga shunga qaramasdan 57-chi moddani qo'llab 8 yil ozodlikka mahkum jazo tanishini so'radi. Bugun o'g'lini o'quv yilini yakunlab mustaqil hayotga emas, qamoqqa kuzatayotgan ona har qancha o'zini dadil tutsa-da, uning ichki istiroblari ko'z yoshi bilan qorishib ketgan edi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 273-chi moddasi 3-chi qism B bandida endi topilsin va shu moddani Jinoyat kodeksining 57-chi moddasi qo'llanilib 3 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilinsin. Qonunga ehtiyot chorasi o'zgartirib, darhol so'z olmay qamoqqa olinsin. Jinoyat kodeksi 62-chi moddasiga binoan tayinlangan jazo muddatidan chegirilib, qat'iy o'tashi uchun 2 yil 10 oy 14 kun ozodlikdan mahrum qilish jazosi qoldirilsin. Bu hukm hayotining eng gullagan davrini panjaralar ortida o'tkazishga mahkum bo'lgan bu yigitga tanimagan odamlarning etagidan tutish qanday oqibatlar keltirib chiqarishi haqida saboq berdi. Mo'tabar Nurmuhammedov va Ozodbek Nurmuhammedov Samarqanddan.